Endi qayerqa ketyapsiz? Enangni ammasinikiga ketyapman. Komil yerini haydab bering. AQShda balo bormi yer haydab? Ha, qor yog'maganiga Komil karam ekaman deyapti. Haydab ber yerimni deyapti. A juppa jup qilib bor, o'tir ko'zingga laymaylar. Poponam hozir kelaman. Toychoq sharmanda qilib. Yer haydasang kuz hayda, kuz haydamasang 31-dekabr kuni hayda. Yur, yur. Yur, yur, yur. Qo'yog'im chiqib qoladi. Jon opa, mendan nima xohlaysiz? Atalam chiqib qoldi, meni qo'rqitmang. Ya qanaqa opa? Xotiningiz sizga ovqat olib keldi. Ye, ko'zing go'laymi o'lgan? Basharangga nima surib olding? A ertaga dugonalarim bilan o'tirishimiz bor, shunga чёрный maska qilib oldim. A bo'pti, ovqat olib kelishga olib kelsa, endi bitta ishdan ham olib kel. Bu xo'jay muzlayapti.